Charchamayapsizmi? Voy, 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 voy. Buni sal yupqaroq arching. A, nima deysiz? Po'chog'ini yupqaroq arching. Maylimi, tinchgina o'zim ovqat qilsam. Siz xonangizga kirib bemalol o'tiravering. Ozgina siz bilan gaplashay, qarashay deb chiqqandim. Bitta joyda o'tiraversang, oyoqlaring ham og'rib ketarkan. Mana, bo'lmasa o'zingiz qiling shu oshni, oyijon. Kimdir tepamda tursa, ish qilgim kelmay qoladi. O'zim bemalol qilay. Maylimi? Ha, mayli. Voy, mangami? Go'zalim, bugun nima ovqat? Bugun siz yaxshi ko'radigan osh qildim. Bolalar yeyishdimi? Ha, yeyishdi. Ular xonada sizni kutishyapti. Hozir oyimga dorilarni shundoq berib chiqay. Chiqaman, xo'p? Tinchlikmi? Oyijon, ishlarimga aralashyaptilar. Mashq qilishni bilmasam ham mayli edi. Xafa bo'lib ketyapman. Yaxshi o'tiribsizmi? Oyi, O'zim o'rgilay. Rahmat, bolam. Mana dorilaringiz, mevalaringiz olib keldim. Umringdan baraka top, ilohi omin. Baxtimga sog' bo'lib yurgin. Amin. Bo'pti. Ke, bolam, bir pas o'tir. Ey voy, charchaganman. Bolalaringiz bilan ham, nevaralaringiz bilan ham bir pas o'ynashim kerak. Ha, keyin yana bitta gap, oyi. Keliningiz ishlariga ha deb aralashavermang. O'zi bila bilib qiladi hamma ishni. Xo'p? Xo'p, bolam, xo'p, mayli. Ke, o'tir. E, oyi, men charchaganman deyapman-u. Men ham zerikdim. Zeriksangiz telefon isiting. Meva chevadan archib yeng. Oyog'ingiz og'riyotgan bo'lsa, doktor chaqirib beraymi? Ha? Yo'q. Bo'pti, oyi, yaxshida bo'ling. Bolam, shoshma. Bu telefon o'lgur men bilan gaplasha olmaydi, bolam. Doktorlaringni ham, dorilaringni ham keragi yo'q. Men bilan 5 daqiqa o'tirsang, gaplashsang, shuni o'zi menga dori, bolam. Kel, o'tir. Bilaman, bolam, ayoling juda pazanda. Uydagi ishlar undan ortmaydi. Chaqqon, lekin zerikkanimdan oldiga chiqaman. Men ham odamlar bilan gaplashgim keladi, bolam. Kuni bo'yi bilan seni ishdan kelishingni kutaman. Ozgina bo'lsa ham gaplasharmikinman, diydoriga to'yarmikinman deyman. Lekin seni ham ishlaring ko'p. Oyijon, meni kechiring. Oyijon. Men ahmoq. O'zim o'ylab, bolalarim bilan o'yin kulgu qilibman-u. Sizni o'zimni suhbatimga, diydorimga zor qilibman. Gapiring, oyijon. Qancha gapingiz bo'lsa gapiring, eshitaman. Eshitaman. Bolam, bolam, bolam deding.